Kattalarni ham o'ylantirib qo'yadigan 4-sinf misoli. Men Abror Joniyev Qorako'l maktabi matematika fani o'qituvchisiman. Yosh bolalarni o'qitish bo'yicha 5 yillik tajribaga egaman. Foydali kontentlar uchun obuna bo'ling. Qani unda boshladik. Qog'oz qalam berib oling. Ushbu misolda noma'lum son 7 ga ko'paytirilib, natijaga 32 ming qo'shilgan va keyingi natija 40 ga bo'linganda javob 1430 chiqqan. Keling, buni qismlarga bo'lib yechib ko'ramiz. Tenglama yechishda ko'p hollarda sxema usulidan foydalanamiz. Demak, bajarilgan amallarni teskarisiga bajarib, x ni topib olish mumkin bo'ladi. Demak, 1430 ni 40 ga ko'paytiramiz, 57200. 32 ming qo'shilgan, biz 32 mingni ayiramiz. 57200 dan 32 mingni ayirsak, 25200. Va 25200 ni demak 7 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi, sababi bu yerda 7 ga ko'paytirilgan. 25200 ni 7 ga bo'lsak, javob 3600 chiqadi. Ushbu savol 4-sinf matematika kitobidagi eng oddiy savollardan biri. Ushbu savolni tushunishdan muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki matematikani chuqurroq o'rganishni xohlasangiz, Qorako'l maktabiga keling. Xo'sh, ushbu misolning javobi sizda necha chiqdi? Javobingizni izohlarda qoldiring.